qanday da'vat bilan Von hukumatiga o'tgan hafta Uzer har ikki quloqini ham kesib tashlagan zarina chiqqan. Yuz bergan mashum hodisa ortidan hanuz kasalxonada qolayotgan 23 yoshli zarina erini ushlashlari va mahkamaga tortishlarini talab qilgan. Zarina turmush o'rtog'ining nega bu ishga qo'l urgani sababi esa hozircha ma'lum emas. Agar jabrdiyda bu juvonning so'zlariga ishonilsa, Eronda mehnat muhojirligida band bo'lgan eri o'ta rashchi bo'lgan, nasha ham chekib turgan. Afg'onistonning O'zbekistonga bevosita chegaradosh shimoliy Baxtda yuz bergan bu voqea ortidanoq mahalliy politsiya tergov ishlarini boshlagan. Ammo viloyat markazi Mozori Sharif shahrida bo'lgan muxbirimiz Hayot Shayboning aytishicha zo'ravon er hanuz qo'lga olinmagan. Politsiyaning hozirgi taxminlariga ko'ra, u allaqachon Eronga qochib ketgan bo'lishi ham mumkin. Muxbirimizning aytishicha, bir haftadirki Balx viloyat kasalxonasida qolayotgan Zarinaning ahvoli hozir ancha yaxshi, ammo shifokorlarning so'zlariga ko'ra, Zarinaning chetda plastik jarrohlik amaliyotiga ehtiyoji bo'ladi. Kasalxonaga borib Zarinani ko'rib qaytgan muxbirimiz Hayot Shayboning aytishicha, shifokorlar ayni shu ehtimolni nazarda tutib, kesib tashlangan ikki qulog'i suprasini terisidan tozalab, uning qorni terisi ostiga tikib qo'yishgan. Muxbirimizga ko'ra, Zarinaning chetda plastik jarrohlik amaliyoti o'tkazishga ko'mak berishlarini so'rab qilgan murojaatiga hozircha markaziy afg'on hukumati tomonidan biror bir munosabat bo'lmagan. Zarinaning qachon kasalxonadan chiqishi ham ma'lum emas. Ammo yosh juvonning so'zlaridan yon bo'lishicha, erining uyiga qaytish va u bilan ortiq yashash niyati yo'qdir. Xuddi shu o'rinni ta'kidlash joiz, katta kichik minbarlardan berib kelayotgan balandparvoz va'dalarga qaramay, quloq, burun, lablarning kesib tashlanishi, tig'buron, toshburon va ommaviy sazoyi qilinishlari kabi afg'on xotin-qizlarga qarshi shafqatsiz jismoniy zo'ravonlik hollarining Afg'onistonda, ayniqsa aynan yangi milliy birdamlik hukumati boshqaruvi davrida keskin ortgani kuzatiladi.